Bu sohil ham. Bu yerdagi tungi bazmu jamshidlar ham dunyoga mashhur edi. Tailandni ko'rmoqchi bo'lgan har bir sayyoh Hadrin sohilini albatta o'z manzili qilib tanlar edi. Bu yerdagi hordiq shu darajada yovvoyi va olomonga to'la ediki, u COVID-19 dan omon qolmasligi aniq edi. Xuddi dengiz to'foni kelgandek bo'ldi. Ortidan hammasi quladi deydi mototsikllar ijarachisi Naromet Somvon. Atrofga qarang, hamma daromadidan ayrildi. Right now it's full moon again and until COVID-19 kept. Hozir to'lin oy deb nomlangan ko'ngilxushliklarning fursati. Oldin mana shu kunlarda qirg'oq sayyohlarga to'la. Musiqalar ovozi baland. Yuzlab tujjorlarning qo'li-qo'liga tegmasdi. Ish ham ko'p, daromad ham. Endi esa birortasi ham qolmadi. Bu go'zal orol yashovchilari sayyohlik yana avvalgi holiga qaytarmikin yoki boshqa yo'lini topsakmikin deb o'ylanib qolishgan. Dengiz ifloslanishi ancha kamaygan. Qirg'oq sayyohsiz qolganiga yarim yildan oshgan bo'lsa-da, ko'ngillilar yon atrofda hamon ko'p chiqindi topishmoqda. Bu qopangan tabiati o'zini o'zi qayta tiklab olishi uchun yaxshi imkoniyat. Hozir ham xorijiy va ham mahalliy ishbilarmonlar orol iqtisodiy kelajagini yashillashtirish ustida bosh qotirishmoqda. Maqsad sayyoh orolda ko'proq vaqt tursin, o'zini shu yerlikdek his qilsin. Orolning ayrim yashovchilari tabiatni asrashning yangi yondashuvi misoli sifatida mahalla tomorqasini ochishdi. Bu yerda yetishtirilgan sabzavot COVID inqirozi tufayli ishini yo'qotganlarga ko'mak sifatida tarqatiladi. Hadrin sohilida Mark Panya Vienandning oilasi 40 yildan ziyod o'z tijorati bilan shug'ullanadi. Endi Mark ham biznes kelajagini qayta o'ylab ko'radigan vaqt keldi deb aytadi. COVID is really sort of a reset button right now. O'zi oxirgi vaqtda to'lin oy bazmlari susayib borayotgan edi. COVID xuddi chiroqni o'chirish tugmasini bosgandek bo'ldi. Boshqa dam olish joylari singari Mark ham uzoqroq vaqt qoladigan, shovqinsiz, osoyishta hordiqni ma'qul ko'radigan sayyohlarga ixtisoslashmoqchi. Bir vaqtlar tonggacha yoshlar raqs tushib chiqqan sohilda endi odamlar oila a'zolari bilan gulxan atrofida o'tirib ovqatlanishmoqda. Ohista musiqa tinglamoqdalar. Bu xizmatdan daromad kam, ammo bu go'zal orolni kashf qilishga yo'l ochish bilan pul topishning yangi yo'lidir.